Assalomu alaykum. Hilaliddin o'z YouTube kanalini ijtimoiy tarmoqda kuzatuvchi ot ishqibozlar va ko'pkar sevar akalarimiz, xudo xolosa bugun ham mana Samarqand viloyati Samarqand shahrida Registon maydonida har doimgidek Sayfullo akamizni ot anjomlarini sotadigan magaziniga tashrif buyurdik. Xudo xolosa bugun sizlarga hamma qaysi nima chiqaradigan bo'lsa, shu haqda sizlarga to'liq ma'lumot berib o'tamiz. Narx-navosi qanday bo'lyapti hozirgi kunda? Bugungi chislamiz 31 avgust chislosida mana chiqarib beryapti sizlarga. Videoni boshlamasdan turib har doimgidek eslatamiz, like bosib kanalimizga podpisasi bo'lib qo'yishni unutmangizlar. Xudo xolosa mana ot anjomlari bo'yicha birinchilardan nuqtalardan boshlab narxnomalar tayyorlab o'tib ketamiz bugun xudo xolosa. Egalarimiz bor ekan chiroyli narxlar bilan tanishtirib o'tamiz. Qani unda ko'p gapirmasdan videoni boshlar ekanlar like bosish podpisasi bo'lish esdan chiqmasin. Telefon raqamlari hozir bemontaj qilib qo'yyapmiz. Kommentariyani tagida Sayfullo akamizni telefon raqamlari qo'yilgan, o'sha nomerga telefon qilib Sayfullo bilan bog'lanasiz. Mana ot anjomlar bo'yicha любой nima xohlasangiz hamma narsasi topiladi. Shapka deysizmi, palonlarimizga, egar deysizmi otlarimizga, javlilarni so'raysizmi? Hammasidan bor. Hozir narx-navosi bilan tanishtirib o'tib ketamiz akalar. Mana xudo xolosa bismillahir rohmanir rohim ijodni boshladik. Assalomu alaykum Sayfullo, yaxshimisiz? Xormang. Yaxshimisiz? Bugun qanaqa videolar taqlab chiqaramiz endi xudo xolosa obunachilarimizga, akalarimizga. Sizlar uchun yangi video chiqaramiz. Bugungi narx-navoni qaysi biridan birinchi boshlaymiz? Qo'lingizdagi nimalar bilanmi? Qo'limizda pushtan. Pushtanlarimiz terili, narxi 200 ming. Chista charmdan yasalgan. Qora rangi bor, sariq ranglari bor, mana qora ranglari ham bor. Pushtan narxi 200 ming so'm. O'zingiz narxini aytib ketavering. U qaytarib aytib olishimiz shart emas. Bo'ldi. Bizda ayillarimiz 120 ming. Ichki ayil, tashqisi 70 ming, tashqi ayil deyiladi bu ham pushtan. Narxi 70 ming. Bizda mana katta ayillardan bor, mana bular 120 ming so'm. Terilisi bor. Narxi 140 ming terili. 75 ming ayillar mana. Har xil ayillarimiz bor. 100 ming, 85 ming ayillar, pushtanlar, qora, qizil, ko'k ranglari bor. Mana bu ko'k ranglari 100 ming so'm. Tishlaydigan otlar uchun og'ziga namornik, narxi 150 ming. 200 ming ikki xili bor buni ham. Keyin bizda to'qimjazliq yostiqchasi bilan 250 ming so'm bo'ladi. Mana yostiqchasi. Buni mana qizil komplekt. Ha, komplekt 250 ming qizil ko'k ranglari bor. Keyin bizda to'qimni qalini bor. Buni o'zi 200 ming so'm. Mana to'qimimiz juda qalin, buni ham rangi har xili bor. Narxi 200 ming. To'qim prostoy to'qim bor bizda mana bunday yostiqchasi bilan. Mana bu ko'rpachasi mana. Tush turishi 120 ming ikkitasi komplekt. Bizda keyin mana ko'chaga olib chiqqani otlariga kurchokchalar bor. Mana bunday kurchoklar, iplar tayyor, sovutgani. Buni narxi 65 ming. Keyin telpaklar 70 ming. Yaxshi har xil ranglari bor. Mana ranglari 70 mingdan. Egarning ustiga chixolimiz bor. Kiygiziladigan chixolimiz bor. Bu narxi 90 ming. Terlatma. Quloqli terlatma deyiladi. Narxi 120 ming. Quloqli mana. Buni kelishtirib beramiz. Buni ham har xil ranglari bor. Mana bunday ranglari ham bor. Qamchinlar 85 ming so'm. Yaxshi qamchin 85 ming. Otning og'ziga yem xalta bor. Narxi 85 ming so'm. Yem xaltamiz 85 ming so'mdan. Otning bo'yniga tasma. Tasmamiz teridan bo'lgan. Narxi 120 ming. Otni bo'yniga yana mana bunday ajoyib tasmalarimiz bor. Mana bular rezinka.
toyga ham tushadi, katta otlarga ham tushadi. Narxi 45 ming so'm. Buni ikki xili bor mana. Qizili bor, sarig'i bor. Bu ham rezinka. Kimga kerak bo'lsa, kelishtirib beramiz. Keyin akalar shu joyda ham eslatib o'tamiz. Ko'p Yevropa davlatlaridan ham akalarimiz telefon chiqyapti ekan meni nomimdan. Akalar aytib, aytingizlar, Hilolimdan oldik bir ikkita akalar ham bo'pti. Meni nomimdan olib ketib, pulni bermay ketganlari ham bo'pti. Unaqa qilmaysizlar, ertaga men ham menga ham javobgarlik bor bu narsani chiqarayotganimdan. Rost telefon qilyapsizlarmi? Oldik, shu nimadan meni aytib o'tingizlar. Hilolini aytdi, pulni to'layekan Hilolim deb ketmasin. Rost unaqa qiladigan bo'lsa, o'zi pulini to'lab o'zlari olib ketsin. Egarlarimizchi, egarlarimiz chexollangan egarlar, 2 marta paylangan, yog'ochi qora toldan yasalgan egarimiz, paylangan egarlar 1 million chexollangan, chexoli bilan 1.5 million mana shu quruq egarni o'zi. Narxi 1.5 million. Любой otga tushadi. Ko'rib turganingizdek, katta kichik razmerlari bor. Egarlarimiz narxi 1.5 million. Bizda uzangi iplari metri 3000 so'm, oqi sarig'i 2000 metri. Keyin bizda terlatma 45000 so'm. Har xildan bor ekan mana, gullisdan tortib, bezgullilari ham. Har xillari bor, narxi 45000 dan. Sotyapsizlar-a? Ha. To'qimlar ko'k rangdasi, ko'k rangda to'qim 450000. Terilisi 850000 original teridan bo'lgan 850000 mana tepalarda har xillari bor. Bular 600000, 450000 dan 850000 gacha bor. Sayfulla ko'p akalarimiz telefon so'rayanda iloji boricha etiklardan ham ma'lumot bersin degan. Mana shuni ko'rsatganingizdan so'ng etiklardan bir narxini aytib ko'rsating obunachilarimizga. Xo'p, bu imildiriq otning ko'kragiga narxi 150000. Narxi 150000 so'm egar orqa ketmasligi uchun. Keyin qarang, Amerikada yurgan bitta akaxonimiz bor. Davron ismlari. O'sha kishiga zakaz bergan ekan. Shu kishini bir tayyor bo'lgan bo'lsa, bitta ko'rsatib o'tib keting. Xo'p. Mana Davron akamiz zakaz qilganlar. Tornado deb yozilgan ekan. Tornado deb yozilgan. Birinchisi, ikkinchisi Karabl deb yozilgan. Karabl. Uchinchisi Amega 707. To'rtinchisi zakaz tayyor bo'lyapti, hali bitmagan, chalaydi. Uni ham ko'rsatib o'tamiz. Bu otning ko'kragiga fartuk. Ko'rib turganingizdek, uzoqdan yaltirab turibdi, sifati zo'r, toza narsa. Laqabini ham chiroyli qilib yozganmiz. Mana kimga kerak bo'lsa, telefon qilib murojaat qilsalar, yozib beramiz. Endi yana bitta narsa, yopinchiqqa ham yozganmiz. Yozgansizlar-a? Yopinchiqqa ham akamiz, Davron akamiz zakaz qilganlariga mana Tornado. Yeg, yeg. Akalar, sizlar ham chetda yurib, zakaz qildirayotgan bo'lsangiz, mana shunaqa qilib Sayfullo akamiz chiroyli qilib yozib beradi. Aziz obunachilar, endi biza boshqalarga o'xshab kartinka, patinka emas. O'zimizni qo'lda mana yozib beramiz, kimga kerak. Mana shunday murojaat qilaverasizlar, yozib beramiz. Xudo xolasa. Bizda 3 ta yopinchig'imiz, yana 4 ta yopinchiq zakasimiz mana tayyor bo'lgan. Bunga ham yozgansizmi? Bunga ham yozganmiz mana. Yega bu mana. Qo'llari gul ukamizni. Bemalol deb yozganmiz bunga. Akalar, bemalol chetda yurganlar bo'lsa, zakaz qilaveringizlar. Qo'ldan kelgancha tikib, chiroyli qilib beradi Sayfullo. Ikkinchisi. Mana bu uchinchisi mana. Amega 707 yozilgani ham ko'rsatib o'tamiz. Yega bu Sayfullo, qo'lingiz gul mana. Amego. Amega 707 bu. Keyin bizda yana bitta obunachimiz borlar. Shu kishinikini ham ko'rsatamiz, qizilda mana. Qora rangda. Bunga ham yozganmiz ana. Yega bu. Afrosiyob. Afrosiyob. Chiroyli chiqqan ekan gabi. Kimga kerak bo'lsa, mana shunda yozib beramiz. Ko'krakka yana zakasimiz bor mana. Buni ham yozganmiz. Bu Pazdarg'omga bo'lgan bu zakaz. Qizil burgut. Hasan aka degan akamiz yozdirtirgan mana. Kimga kerak bo'lsa, mana shuni yozib beramiz. Bu yozilishlar hammasi o'zimizni qo'lda. Qanchadan bo'lyapti narxi? Kelishib qancha bilan qilib beryapsiz? Narxi 300 ming bilan otni laqabini yozib beryapmiz. Narxi 300 ming bilan yozib beryapmiz. Bu fartugimiz 300 minglik fartug. Laqabini yozib beramiz. Ya rahmat, joningiz. Qizil fartugimiz 550 ming.
Bunu ham lakabını yoz biraz. Narxı 550 bin bo'ladi. Endi bu üstüdeki mana materyali uje yaltiroq mana bunga nisbatan yaltiroq turadi. Endi buniki o'zi metrajı chiqqa qimmatroq. Shuning uchun narxı 550 bin bo'ladi. Buni ham kelishib yoz biramiz. Rahmat. Keyin etiklar haqida ma'lumot berib o'tib keting. Etiklarimiz har xil etiklar bor. 45, 43, 44, 46 razmergacha bor. Qora etigimiz narxi 550 ming ha, bo'lyapti. Sifati zo'r. 45-46 razmerlari bor. Sifati zo'r. Narxi 550 ming. Kamida emblema tushirilgani ham bor ekan etigingizda. U mana bu etigimiz sifatli etik. Narxi 650 ming. 650 ming bo'lyapti. 650 ming. Buni ham mana ko'rib turganingizdek 44, 45, 46 razmerlari bor. Narxi 650 ming. Sifati zo'r. Yana qo'l choki degan etigimiz bor, qo'lda tikilgan. Bu etigimiz narxi 1 million 300 ming. Charmmi bu? Chista charm. Bular hammasi charm. Endi uchta ustani ishi. To'g'risi, uchta usta, uchta ustani ishi. Buni narxi 1 million 300 ming kelishadigan joyi bor. Kelishtirib beramiz. Hammasi sifatli etiklar, ishlatsa quloqqa kiradigan etiklar. Ne rahmat. Endi etikni kaltasi kerak bo'lsa, kaltasini zakazga tayyorlab beramiz. Endi bizda bana bu tarafta jüganlar. Jüganlarımız 300 ming lentali. Lentali 300 ming temiri sarı. Sıfatı zor. Bana koyup durganızda jüganlar ko. Xilma-xilları var ki bana. Kızıl renkliden tortup, kara, kızıl renkleri ham ok, 300'den. kök, bana şahmat şekilde kıp, çırayla kıp, taklap koyup kızıl birbirinden jüganlarımız çırayla. 160 ming. Bana. Kızıl jügenler 160 bin. Kara rengi ham var bunun. Hı. Noktalarımız 55 minden. Noktalar 55 bin. Ok jügenler 200 bin. Temiri sarı bana. 200 bin. Temiri oku var. Bunası 150 bin. Bunu ham gelişemiz. Kızıl jügenler 300 bin sonunda. Jügenler her kıl. Katta küçük razmirler var. Kara jügenler temiri oku var. Bunası narxı 250 bin son. Bizdeki sarık kempligimiz 3 milyon 600 bin son boladı. Yani sarık kemplik hemen arsası bor. Tokum cazlık eger ayıl püşten terlatma cügen uzangi hamısı bor. Narkı 3 milyon 600 bin son. Kim bizde spartivli eger bor. Bana spartivli eger çetelden ki gen. Bana uzunu cügeni bana zavaskoy. Bu terisi başı boşkaçı. Yangi turibdi mana uzangisi upakovkada turibdi. Buni ochganimiz yo'q. Mana shunday holda kelgan chet eldan o'zini ayili bor, belbog'i egar terlatmasi mana terlatmasi juda zo'r narsa, katta. Shu turishi 1000 dollar. Chet eldan kelgan yangi otga umuman qo'yilmagan 1000 dollar. Mana bu o'zini jugani zavodskoy. Bu egarni qo'lda bizda hech kim yasolmaydi. Shuning uchun bu egar to'g'risida ma'lumot berib o'tadigan bo'lsak, buni zavodda yasagan, ishlab chiqarilgan. Bitta egar yasash uchun, mana shu egar tayyor bo'lish uchun 28 ta ishchini qo'ldan o'tadi bu. Universal любой otga tushadi. Toyga ham tushadi, katta otga ham tushadi. Eng zo'ri shu. Xo'p, mana bizda chaqollangan egarlar otning ko'kragiga fartugimiz bor. Ko'rsatib o'tamiz. YGB mana O'zbekistonimizda bayrog'i chirildi. Yaman chiroyli mana. Mana shu otning ko'kragi 550 ming so'm. Deyapsizlar. 550 ming so'm kelishtirib beramiz. Boyaga qizil fartugimizdan otni laqabini yozuvdik. O'shandan bunga endi yulduzcha qo'yib chiroyli qilganmiz. Agar kimga kerak bo'lsa mana shunday holda ham sotiladi. Agar shuni qoraga otni laqabini yozib beringlar desam, yozib beramiz. Emblemasi bilan yulduzcha olamiz u otni laqabini yozib beramiz. Bu fartugimiz ikki xil rangi bor. Bu qora rangi, bizda mana qizil rangi ham bor. Uni ham ko'rsatib o'tib keting. Obunachilaringiz bir mazza qilsin. Men bu emblemada urgutni otida ko'rdim, Boeing otdi. Xuddi shunaqa qilib tushirilgandi. Zo'r, shunga ham biz bergandik, mana ko'ringlar. Mana shunda chiroyli qilib kelishtirib beramiz. Narxlari arzon. Narxlari o'sha iste narxda beryapmiz. Yana qolgan barcha anjomlar bor. Mana yopinchiq, xilma-xil yopinchiqlar bor, digdiga, otning kallasiga shapkalari bor.
Mana qo'ldan kelgancha barcha anjomlarni ko'rsatib o'tdik. Agar ko'rsatmagan anjomlarimiz bo'lsa, ekranda yozilgan telefon raqamlarga murojaat qilib, bizga murojaat qilishingiz mumkin. Xayr, sog' salomat bo'linglar.